Assalomu alaykum, hurmatli obuna ishlarimizni kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda Yunusobod tumani Islomobod yangi mahallada joylashgan 4,5 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 6 ta va undan tashqari 2 ta xol bor. Xolli tarafda mana shunaqa fasad ko'rinishiga ega bo'lgan imorat qurilgan. Yer uchastkasida oldi hovli va orqa hovlisi bor. Video obzori oldi hovlidan ko'rsatdik. Hovlini o'rtasida yashil hudud uchun joylari ajratilgan. Hovliga kirish uchun alohida eshik va alohida avtomat darvoza o'rnatib qo'yilgan. Eshik orqali hovliga kirganimizda o'ng tarafimizda zal joylashgan. Video davomida hozir bu joylarni ham ko'rsatib, to'liqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Demak, avtomat darvoza o'rnatilgan va hovlini etagigacha naves qilingan. Qo'shni devordan 3 metr tashab imorat ko'tarilgan. Bu joyda oshxona joylashgan. Demak, naves bilan o'tovimiz orqa hovliga. Bu joyda yozgi oshxona joylashgan va orqa hovlida yashil hudud uchun joylari ajratilgan. Yozgi oshxonada barbekyu zona, qozon o'choq va rakvina o'rnatilgan. Hovli qismi uchun hojatxona bir chekkali qilingan. Va bu joyda mana bir qavatli imorat ko'rib tursizlar, yana bitta eshik bor. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona shu joyda joylashgan. Orqa hovlida shunaqa fasad ko'rinishiga ega bo'lgan imorat ko'tarilgan. Demak, bu joydan ham hol qismiga kirsa bo'ladi. Mana yaqinlashtirib ko'rsatyapman. Hozir video davomida yana to'liqroq ma'lumot berib tushuntirib o'taman. Imoratda podvol qismiga hovli tarafdan ham tushsa bo'ladi. Imoratda podvol qismida 2 ta xona joylashgan, bittasi kotelning uchun ajratilgan va bitta xona kladovka sifatida foydalansa ham bo'ladi. 5 ga 4 bitta xona joylashgan yoki bo'lmasam kladovka sifatida foydalansa bo'ladigan xona. Endi paradni foto orqali binoning ichiga kiramiz. Uyga kirishimizda bilan hol kattagina hol joylashgan. O'ng tarafimizda zal, hozir video boshida ko'rsatib o'tdim bu joyni. Chap tarafda oshxona joylashgan. Katta-katta oyna romli oldi hovliga qaragan. Bu joyda fortichkalari ham bor. Ovqat qotganda shu fortichkalarni ochib qo'yiladi va bundan tashqari oshxonada yaxshi vichkili joylashgan. Chiroyli qilib kuchli garnitur yasatilgan. O'rtada astrologi bor. Mana shunaqa polkalari bilan. Rakvina o'rnatilgan va bu joyda mana televizor o'rnatish uchun joylari qoldirilgan. Endi zalga kiramiz. Birinchi qavatda 3-ta xona joylashgan. Bu zallar razmeri uzunligiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Atelli futbol hovliga kirganda mehmonlar keladigan bo'lsa, mana alohida shu eshik orqali zalga kirsa bo'ladi. Televizor o'rnatilgan joylarda venetsiyankalar qilingan. Bu joyda ham mana televizor o'rnatilgan joyga chiroyli qilib venetsiyanka qo'yilgan. Yana bitta joyini ko'rsatib o'tamiz. Bu joyda zinan tegidan unumli foydalanib mana shunaqa joy qoldirilgan. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Dush variant yaxshi santexnikada ishlatilgan, shkaflari yasatib qo'yilgan. Bu joyda birinchi qavatda joylashgan birinchi yotoqxona. Razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 4,5 metrni tashkil qiladi. Patologlarning balandligi 3 metr 60 santimetr. Bu joyda mana tunalli bo'lish uchun eshikni ochib ko'rsataman. Orqa hovli, ya'ni yozgi oshxona joylashgan joyda hol
qismiga o'tiladi. Ko'rsatayotgan joyimiz xol, razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 3 metr. Bu eshik orqali birinchi qavatda joylashgan yotoqxona, xol, zal, oshxonaga kirsa bo'ladi. Birinchi qavatda joylashgan ikkinchi yotoqxona. Bu yotoqxonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bor. Orqa hovli tarafdan ham eshigi bor. Bu yotoqxonaga kirsa bo'ladigan va shu yotoqxonaga tegishli bo'lgan yuvinish xonasini ko'rinishi. Patologlarga natijani o'rni tortilgan. Kattagina yotoqxona. Demak, birinchi qavatda ikkita yotoqxona, bitta zal, bitta kichkina xol, bitta katta xol bo'ldi. Va bundan tashqari ikkita sanuzel. Imoratga kirganda chap tarafda oshxona joylashgan. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda uchta xona joylashgan va o'rtada xol. Ikkinchi qavatdagi xol ko'rinishi bu joyda ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona joylashgan. Yotoqxonaning ichida garderob uchun ajratilgan xonasi va uning oldida shu xonaga tegishli bo'lgan sanuzel bor. Xonaning razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Ikkinchi qavatdan hovlining ko'rinishi yon atrofda katta-katta chiroyli imoratlar tushgan yangi mahalla. Garderob uchun ajratilgan xonada polkalari yasatilgan. Buni oldida sanuzel joylashgan. Ikkinchi qavatda joylashgan 3 xonadan 2-tasi yotoqxona va 1-tasi 2 qavat uchun zal. Zalni ko'rinishi kattagina zal. Uzunligiga 8 metr va eniga 5.5 metr tashkil qiladi. Yig'ilib bo'ladigan bo'lsa, erkaklar, ayollar alohida-alohida o'tirish uchun sharoitlari yaratilgan. Bu joyda 2 qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi. Bu joyda ana shunaqa mebellar ham yasatilgan, polkali sochuvlarni qo'yib qo'ysa bo'ladi. Har bitta qavat uchun elektrikalari, avtomatikalari alohida-alohida yig'ilgan va 2 qavatda joylashgan 3 xona. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona uzunligiga 6 metr va eniga 3.5 metrni tashkil qiladi. Demak, 2 qavatda xol va 3 xona bo'ldi. 3 xonadan bittasi zal, 2-tasi yotoqxona. Birinchi qavatda 3 xona joylashgan, 2 yotoqxona va 1 zal bo'ldi, o'rtada xol. Demak, bu ko'rsatgan uyimiz Yunusobod tumanida joylashgan Islomobod yangi mahallada 4.5 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 6 bo'ldi. Kichikroq podval qismi bor. Hozir podval qismini ko'rsatmadim. Podval qismida 2 xona joylashgan, bittasi katilli va bittasi kladovka sifatida foydalansa bo'ladigan xona. Bu joyga qiziqqanlar ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Telefon raqamimiz 99 856 70 80 narxini opisaniyaga yozib qo'yaman.